Краска si top toza, to'rtinchi pozitsiya, avtomat Cobalt bo'lsin, narxi ham arzon bo'lsin, краска si toza bo'lsin, faqat benzinda yursin degan akalarimiz uchun, sizlar uchun faqat 9400 dollarga qo'yib beramiz. Videoga layk bosib, Cobalt ishqibozlariga поделиться qilib qo'yasizlar. Ho'p, mashinamiz 2021, лобовой ga ham ko'ryapsam, qop qora qilib qo'yishgan. Лобовой da ham to'rtta baloni ko'rib turganlardek yangi holatda. Mashinamiz eshiklari bor, xuddi шумка bo'lganda yopilyapti. Mana, ko'rishinglar mumkin обшивка ni holati, salonni holatini bitta ko'ring. 56 000 пробег da mashinani ko'rib turganlardek видеорегистратор, mejgar pultlarigacha bor, olib turib tayyor minib yuboradigan joyi inshaalloh. Faqat benzinda yurgan, na propan, na metan hidini umuman hidlamagan. Shu orqa bamper almashgan ekan, do'stlar, shu. Ho'p, 2021 yilda ishlab chiqargan, bir qo'l счёт справка moshina ekan. Sizlar uchun arzon, birovdan arzon narxda 9400 dollarga qo'yib beramiz. Egalarini telefon raqamlarini Telegram kanalimizga qo'yib qo'yamiz. Telegram kanalimizda kuniga 10 tadan, 15 tadan moshina qo'yib boramiz. Birinchilardan bo'lib olishni xohlasangiz, Telegram kanalimizga o'tib turib, nomerlarni olib, baraka qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bosinglar.